Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzumiz kassa muomalalarini hujjatlashtirish. Reja quyidagicha: kassa muomalalarining kirimi va chiqimini hujjatlashtirish, ikkinchisi kassa muomalalarining sintetik hisobi. Agar korxonada kassasiga pul kirim qilinadigan bo'lsa, KO1 shaklidagi kirim orderi rasmiylashtiriladi. Kirim orderi ikkita bo'limdan iborat, ya'ni ikki nusxadan iborat. Bu yerda 43 chizig'i mavjud. Demak, birinchi korxonaning nomi qayd qilinadi, kassa orderini raqami, sanasi yoziladi. Keyin kassaga pul keldi. Demak, bu yerda 90-10 daromadlarni hisobga oladigan shot bo'lib, 90-10 tayyor mahsulotni sotishdan daromad. Demak, debit 50-10, kredit 90-10 bo'lganini bildiryapti. Va bu yerda sotilgan mahsulotning summasi ko'rsatilyapti. Kimdan qabul qilindi? Yo'ldoshdan. Nima sotildi? Tovarlar sotildi va summa so'z bilan yozib qayd qilib qo'yildi. Bu ikkinchi 43 chizig'ida ham xuddi shu ma'lumotlar qayd qilingan. Ayrim korxonalarda kirim va chiqim kassa orderlarini ro'yxatga olish daftari yuritiladi. Bu yerda ham kirim hujjatlarining sanasi, raqami, summa yozilgan va chiqim hujjatlarining sanasi, raqami, summa qayd qilingan. Agar korxona kassasidan pul tarqatilsa, KO2 shaklidagi chiqim kassa orderi rasmiylashtiriladi. Bunda ham xuddi kirim orderdagidek korxonaning nomi yozilyapti, sana yozilyapti va kassa orderini tartib raqami yozilyapti. Tartib raqam chiqim va kirim kassa orderlarida yil boshidagi tartib raqam bo'yicha ketadi. Yil tugab, yangi yil boshlanganda yangi raqam qo'yiladi. Bu yerda pul qayerga ortib qolgan pul kassaga tarqatildi degan xo'jalik operatsiyasi ro'y bergan, ya'ni kredit 51-10, debit 51-10 bo'lyapti. Tushum demak berilsin deyapti. Tushum kassaga qaytarilgan. Demak, kassada limitdan ortiqcha pul 3 kungacha saqlanmaydi. Kassani yuritish tartib qoidalarida bu haqda gaplashildi. Demak, qaysi banka yozilayotgan bo'lsa, bankning nomi yozib qo'yilyapti. Va ilova qilingan hujjat ham o'tga yozilyapti va summa harf bilan, so'z bilan yozib qo'yilyapti. Bu yerga rahbar imzo chekadi, bosh buxgalter imzo chekadi. Buni ko'rib turganingizdek, bitta nusxadan iborat. Mehnatga haq to'lash, vaqtinchalik mehnatga layoqsizlik nafaqalari, stipendiyalar, nafaqa va mukofotlar to'lashni kassir har bir oluvchiga to'lov qaydnomalari bo'yicha amalga oshiradi. To'lov qaydnomasining titul varag'ida, sarvarag'ida korxona rahbari va bosh buxgalteri yoki vakolat bergan shaxslar imzosi bilan pul berilish muddatlari va summani yozuv bilan ko'rsatib, pul berilishi to'g'risida ijozat berish yozuvi qayd etiladi. To'lov qaydnomasining qisqacha ko'rinishi bo'yicha ko'rsatilgan korxona nomi qo'yilyapti. Agar sex uchun alohida bo'lsa, sex bo'lim nomi yoziladi. Rahbar va bosh buxgalterda imzolari yozilgan. Boyagi yuqoridagi ma'lumotlarga ma'lumot berdik. 2020 yil agar juma kuni summa olingan bo'lsa, jumadagi sana qo'yiladi. Agar 3 kun muddat ichida pul tarqatib bo'lish kerak, kassani yuritish qoidalariga binoan va agar korxona shanba odig dam oladigan bo'lsa, dushanba, seshanba qilib, seshanbani sanasi betga ko'rsatilishi kerak. Yo'q, dushanba olingan bo'lsa, chorshanbani sanasi qo'yib qo'yiladi. 3 kun ichida tarqatiladi, ortib qolgan pul korxonani bankdagi hisob raqamiga o'tkazib beriladi. Tashkilotda naqd pullarning barcha tushumlari va berilishini kassir kassa daftarida hisobga oladi. Har bir tashkilot faqat bitta kassa daftarini yuritadi. U raqamlanishi, ip bilan tikilishi va so'rg'ichli yoki mastikali muhr bilan muhrlanishi kerak. Bular kassa daftardagi varaqlar miqdori mazkur tashkilot yoki yuqori idora rahbari yoki bosh buxgalterning imzolari bilan tasdiqlanadi. Bu kassa daftarining raqamlanishi, ip bilan tikilishi, mastikali muhr bilan muhrlanishi albatta daftarni oxirgi varaqda qayd qiladi. Mana bu yerda kassa hisobotini ko'rinishi. Demak, kassir hisob kassa daftari bir ko'rinishi. Demak, bu ustunda tartib raqami o'sha
kirim ordeni, chiqim ordeni raqamlari qo'yiladi albatta bu yerga. Kimdan olingan yoki kimga berilishi xo'jalik operatsiyalari qayd qilinadi. Bu ustunda o'zaro bog'langan hisob varaqlari raqami, kirim qilingan summa mana bu ustunga, chiqim qilingan ustuma chiqim ustuniga qayd etiladi. Kun boshiga qoldiq. Kun boshiga qoldiq albatta kirim ustunda qayd etiladi. Qaysidir nomerli chek bilan bankdan naqd pul olindi. Kirim ustuniga yozib qo'yamiz. Bu ustunga yozish uchun asos bo'luvchi bo'lish uchun biz kirim orderini rasmiylashtiramiz. Ish haqi tarqatildi. Bunga asos bo'luvchi hujjat to'lov qaydnomasi bo'lib, bunga ham agar 10 ta to'lov qaydnomasi bo'lsa, 10 tasi uchun bitta chiqim orderi rasmiylashtirib, to'lov qaydnomasiga ilova qilib qo'yiladi. Bir kunda jami kirim qilingan summa va bir kunda jami chiqim qilingan summa son bilan yozib qo'yiladi. Kun oxiridagi qoldiq kirim ustunida qoladi. Shu jumladan ish haqiga qancha tarqatilganligi alohida ko'rsatib qo'yiladi. Va mana bu bo'limida nechta chiqim orderi, nechta kirim orderini soni so'z bilan yozib qo'yiladi. Bu yerga albatta buxgalter kassirlar imzo chekadi. Kassa operatsiyalari hisobi uchun hisob varaqlari rejasida 50:10 milliy valyutadagi pul mablag'lari aktiv hisob varaqi ko'zda tutilgan. Hisob varaq saldosi kassada bo'sh pullar mavjudligini ko'rsatadi. Ushbu hisob varaq debit bo'yicha tushum xususiyatiga bog'liq holda turli hisob varaqlar kreditidan korxona kassasiga pul kelib tushgan pullar krediti bo'yicha esa turli hisob varaqlar debitiga kassadan naqd pul berilgan summalar aks ettiriladi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, 50:10 shotimiz aktiv shot, oy boshiga qoldiq va oy oxiriga qoldiq bu shotning debitida va bir oylik kirim yoki bir kunlik kirim bu ushbu shotning debitida aks ettiriladi. Chiqim qilingan xo'jalik operatsiyalari esa 50:10 shotning kreditida aks ettiriladi. Limitdan ortiq pul albatta yuqorida ta'kidlanganimizdek korxonaning hisob raqamiga qaytarilishi shart. Kassa bo'yicha operatsiyalar bu yerda ko'rsatilgan. Demak, bankdan kassaga xizmat safarlariga olindi. Albatta deb boyagi tushuntirganimizda debitlandi 50:10, kreditlandi 50:10. Hisobot berish sharti bilan to'lagani ham pul berildi. Debit 42:20, kredit 50:10. Bu yerda 50:10 debitlanib pulimiz kassada ko'paygan bo'lsa, bu yerda pulimiz kamayapti. Biz hisobdor shaxsga pul berdik, u bizdan debitor qarz bo'lib qoldi. 3-chi xo'jalik operatsiyasida Isoqovga bo'nak berilyapti. Debit 42:20, kredit 50:10. Sotishdan tushum kelib tushdi. Biz bunga kirim order rasmiylashtirgan edik. Debit 50:10, esingizda bo'lsa, kredit 90:10. Daromad ko'paydi. Tushum hisob kitob varag'iga jo'natildi. Bunga ham chiqim orderi rasmiylashtirgan edik. Debit 51:10, kredit 50:10. To'laganov bo'nagining qoldig'i kiritildi. U To'laganov ortib qolgan pulni kassaga qaytardi. Debit 50:10, kredit 42:20. Ya'ni To'laganovning debitor qarzi yopildi. Isoqovga ortiqcha sarfi uchun berildi. Aksincha Isoqovga pul yetmay qoldi. U bizdan kreditor qarz bo'lgan edik. Biz unga kassadan 50,000 pul qaytardik. Ortiqcha sarfi uchun Hamidovga pul berildi. Bu yerda ham xuddi shunday operatsiya. Ish haqiga bankdan kassaga pul olindi. Debit 50:10, kredit 50:10. Ish haqi nafaqalar tarqatildi. Albatta, kreditlanyapti 50:10, debitlanyapti 67:10. 67:10 bizda oyda oxirida kredit tomonda qoldiq bilan chiqadi. Kassaga xaridorlardan olindi. Demak, debitor qarzni xaridor va buyurtmachilar naqd pulda qaytaryapti. Kassadan hisob kitob varag'iga kiritildi. Demak, bu yerda ham kassada ortib qolgan pullar bankdagi hisob raqamiga o'tkazildi. Ayrim korxonalarda 50:10 milliy valyutadagi pul mablag'lari hisob varaqda jurnal order yuritiladi. Birinchi jurnal orderdan foydalanadi. Jurnal orderni yuritish tartibi quyidagicha. Demak, yozilyapti 50:10 hisob varaq krediti bo'yicha birinchi son jurnal order. Chiqim orderining tartib raqamlari yozilgan bu yerda 50:10 hisob varaq kreditiga qaysi shotlarning debitidan